Ko'rshapalakni qoni surtilgan ochki. Ha. Qanaqa bo'ladi? Shu ko'rshapalakni qoni oynasiga surtilgan ochki bo'ladi-yu. Birinchi marta sizdan eshityapman lekin bunaqa narsani. Xohlasangiz, anaqa varianti bor bizda. Bu leopardli bu. Leopard qoni surtilganmi shunda? Qanaqasiga qoni surtilgan bo'ladi? Tushunmayapman. Eshitmaganman-da, leopard qoni surtilsa shunaqa bo'lishini, ko'rshapalakni qoni surtilsa bo'ladi aniq. Men tushunmadim lekin to'g'risi, sizni xohlasangiz boshliqdan so'rab beraman ochki bormi yo'qmi, lekin tushunmadim. Ko'rshapalakni qoni surtilgan ochki kerak ekan. Sizda unaqasi bormi? Nima? O'zim ham tushunmadim. Ochkilarni ko'rshapalakni qoni kerak, qanaqadir ochki surtilgan. Mana-da, aytyapman-ku, ko'rshapalak qoni surtilmagan bo'lsa bittada bilinadi, ko'ryapsizmi? Yo'q-da, ko'rshapalak qoni. Ya Yo'q yo'q. deyilyapti okajon, optikaga kirdingiz siz, ko'rshapalakni qon nima aloqasi bor? Qarang, aka, bo'lmasam ko'rshapalakni qayerdan topsam bo'ladi? Okajon, sizga yana bir marta qaytaryapman. Optikaga kirdingiz siz, aka. Biza optikamiz, biz nima? Yo'q, xo'p, surib berasizlar, to'g'rimi? Ochki qilasizlar-ku, to'g'rimi? Ochkini sizlardan olaman, ko'rshapalakni olib kelaman, sizlar surib bersanglar bo'ldi. Xo'p. Qarang, bo'lmasam Telegramdan yozib oling menga.